Yangamisiz jonim? Bilishimni ko'rdingizmi? Tillalarni taqamiz, ovsinlar, opoqilar. Yugurganlar, yeniganlar, to'yda o'ynab kulganlar, tilla uzuk taqqanlar, to'ydan xursand bo'lganlar. Salom, salom, kelin salom, ovsinlari, opoqlari. Sizga salom yor yor, qani marhamat keling ey, tillalarni bering ey. Salom, salom, kelin salom, ovsinlarga, yangajonlarga, kelinoyjonlarga va kimni nomidan keldi televizorlar? Tog'ajonisi, kelinoyjonisi nomlaridan chiroyli televizorlar, xudo xohlasa, birlaringizga ming bersin. Oho, ana bu kelin qamoqxonadan chiqmaydi shekilli, xudo xohlasa, bir oy, 2 oy. Hamma ayollarga kerakli narsalarni barchasi, бытовой texnikalar, demak, shu yerda. Salom, salom, kelin salom, tog'ajonisi, tog'ani ayollariga, amakini ayollariga, zavjai halollariga, kelinoylar, opoqlar, chiroylilar, qadrdonlar, qarindoshlar, ohu ko'zlar, kamon qoshlar, hamma hamilaga kelin salom, alik salom. Qizil kostyumlar kiyganlar, chiroyli bo'lib kelganlar, salom, salom, kelin salom, yangajonlarga salom. Oho, barmoqlari bo'sh qoldimi? Bo'sh qolmadi. Bunaqa chiroyli brilliant kelinimizga albatta shundoq chiroyli brilliantlar yarashadi. Egilib bukilib salomlarni beryaptilar. Rozi bo'lyapsizlarmi salomlardan? Manga yoqmabdi, manga yoqmabdi kelin qizimiz. Endi kimga salom?